Yəni Bernoulli formulasına dair mana bu iki tə məsələni görüb çıxarmız. Birinci məsələ, yəni bu 2019-cu bölümü 26-cı məsələ. Tanga 7 mərtə taşlanğanda 5 mərtə gerb və 2 mərtə rəqəm tamamı düşüşünün ehtimallığını tapın. Demək, mən bu yerdə təcrübə tanga taşlaş məsələsindən ibarət. 7 mərtə taşlanıyıbdı. Demək, bir-birinə bağlısız ravishdə 7 mərtə. Demək, yəni 7-yə teng. Taşlanganda 5 marta gerb va 2 marta raqam. Demak, roq qarasa 5 marta gerb tushish hodisasi qaralyapti. M teng 5. Tushishining ehtimolligini toping. Xo'p, 1 marta taşlanganda, tanga 1 marta taşlanganda gerb tushish hodisasining ehtimolligi nimadan iborat? Nechiga teng? P gerb tushish hodisasining ehtimolligi bizga ma'lum 0,5 ga teng. Yoki 1 taqsim 2. Xo'p, endi 5 marta 7 marta tashlanganda roppa-rosa 5 marta gerib tushish ehtimolligi mana bu formula bilan topiladi. Demak, P 7 5 teng kombinatsiya 7 elementdan 5tadan ko'paytiruv 0,5, ya'ni 1 taqsim 2ning 5-ci darajasi ko'paytiruv. Yana bu yerda Q'ni ham topamiz. Ya'ni bu 1 minus 1 minus P, ya'ni 1 minus 1 taqsim 2. Bu ham 1 taqsim 2 ga teng. Demak, bu yerda Q ham 1 taqsim 2 ga teng. 1 taqsim 2ning 7 minus 5-ci darajasi. Ana topdik. Endi yani buni hisoblab qo'yish qoldi, xolos. Bu hisoblaymiz. Kombinatsiya 7 elementdan 5tadan bu 7 faktoriyal taqsim 7 minus 5 2 faktoriyal ko'paytiruv 5 faktoriyal ko'paytiruv. Va mana bu 1 taqsim 2ning 5-chi darajasi, 1 taqsim 2ning 4-chi darajasi, 7 2-chi darajasi. Endi bunu soddalashtiramiz. 5 faktoriyal bilan 7 faktoriyalni qisqartirsak, bu yerda 6 ko'paytiruv 7 qoladi. 2 bilan qisqartirsak bu yerda 3 qoladi. 3 kere 7 21. Demak, 21. Bu yerda 2ning 5-chi darajasi, 2ning 7-chi darajasi. Demak, ehtimollik mana bu songa teng ekan. Buni ham hisoblab qo'yishimiz mumkin. 2ning 7-chi darajasi. 2ning 5-chi darajasi 32, 64, 128. Demak, 21 taqsim 100 28 bo'lar ekan. Shunday qilib, tanga 7 marta tashlanganida roppa-rosa 5 marta ger tushishining ehtimolligi, 5 tasida ger tushish hodisasining ehtimolligi mana bu songa teng ekan. Endi keyingi masalaga o'tamiz. Kub 5 marta taşlanganida 3 marta 4'dan katta rakam düşüş ihtimalligini topin. Kub 1 marta taşlangandagi tajribani ko'raylik. 1 marta taşlanganda 4'dan katta rakam çıkış ihtimalligini nima gapiring? Demek A hodisa tushgan rakam aytaylik K rakam tushsa 4'dan katta bo'lish ihtimalligi ekan. 4'dan katta bo'lish kerak ekan. 4'dan katta rakamlar qaysi rakamlar? 5 ve 6. Demek 5 yoki 6 tushish hodisasi A bilan belgilaymiz. A hodisa ekan. Va buni ehtimolligini topib qo'yaylik. Demak, kub 1 marta tashlanganda bu hodisaning ro'y berish ehtimolligi 2 taqsim, chunki bu yerda 2 ta qulaylik yaratuvchi hodisa bor. Kub tashlanganda hammasi bo'lib 6 ta elementar hodisa bor. 6 ga bo'lamiz. 1 taqsim 3. Shunday qilib, A hodisaning ehtimolligini topdik. Shu yerni o'zida A hodisa ro'y bermasligini ehtimolligini topamiz. Bu 1 minus 1 taqsim 3. Ya'ni 2 taqsim 3 ga teng bo'ladi. A hodisaning ro'y bermasligi ehtimolligi bunga teng. Mana bu birinchi son P ga teng. Belgilashimizga ko'ra ikkinchisi Q ga teng. Endi Q kub 5 marta tashlanganida 3 martasida 4 dan katta raqam, ya'ni 3 martasida mana bu hodisa ro'y bersin.
Şu 5 Mart'ta taşlanganlarını 3-tasi da Royberg ihtimalligini tapamiz. Bu degani en 5 keteng ekan. Yani tajriba, ko'p tashlash tajribasi 5 marta takrorlanyapti. M 3 keteng ekan. U holda Bernoulli formulasiga ko'ra so'ralayotgan ehtimollik, ya'ni P 5 ta, 5 u 3 teng kombinatsiya 5 elementdan 3 tadan ko'paytirib P darajasi 3 ko'paytirib Q darajasi 5 minus 3. Mana bunga teng. Endi buni hisoblab qo'yamiz. Bu ham teng. Birinchisi 5 faktorial taqsim 5 minus 3 2 faktorial ko'paytirib 3 faktorial ko'paytiruv p 1 taqsim 3 1 taqsim 3 ning kubi hop kubni mana bu yerga maxrajni yozaman q ning kvadrati q 2 taqsim 3 2 taqsim 3 ning kvadrati ana endi buni hisoblab qo'yamiz 5 faktorial bilan 3 faktorialni qisqartirsak bu yerda 4 ko'paytiruv 5 qoladi 2 bilan 4 ni qisqartirsak 2 demak 2 kere 5 10 bo'ladi. 10 ko'paytiruv. Bu yerda 2 ning kvadrati 4, 4 taqsim 3 ning kubi ko'paytiruv 3 ning kvadrati. Surat 40 ga teng. Maxraji 3 ning 5-chi darajasi, 4-chi darajasi 81, buni yana 3 ga ko'paytirsak 243. Shunday qilib, kub 5 marta tashlanganida 3 martasida 4'dan katta rakam tushuş ihtimalliği 40 taksım 243 keteng eken. Cevap 40 taksım 243.